Gulnoraxon, jiyaningiz yaxshi qiz. Mana mana bu, bo'mag'ur. Keliningizga joningiz achidimi? Unga qayg'uryapsizmi? İltimos, ichkariga kiring. Uyda gaplashaylik. Ko'chada baqir chaqir qilmaylik. Ha, uyalyapsizmi? A? Endi bildim. Har kuni Gulnora xolani mehmonga chaqirsam bo'larkan. Seni yaxshilab kuningni ko'rsatib qo'yardi. Katta ketma qizaloq. Seni tamom qilaman. Ishonch yo'q sizga. O'zingizni olib qochyapsiz mendan. Go'zalni ham olib kelaman. Mana ko'rasiz, baxtli yashaymiz. Shu kungacha undan umid bor edi. Bo'ldi. Endi umidim so'ldi. Boshqa chidolmayman. Boshqa umuman chidolmayman. To'yib ketdim hammasidan. Gaplarini qara. Majbur bo'lganmish. Oyi Zarina shart qo'yibdi. Agar menga uylamasang, seni qamataman deganmish. Endi bu muhim emas. Qanaqasiga majbur bo'ladi? Singlisiga achinib, senga shuna qildimi? Axir o'sha singlisi-ku, hamma ishni boshlagan. Bo'ldi oyijon, o'zingizga olmay. Ketdi, endi qaytib kelmaydi. Menga buni qo'yin qilish kerak emas edi. Onasi ham jim turibdimikan? Yoki hammasini til birmikan? Oyijonim yer ko'kka ishonmasdan qizlarni yaxshi ko'rardi. Tinmasdan maq derdilar. Demak, o'g'lining qarorini ma'qullagan. Shunaqami? Ma'qullagan aniq. Qizim, boshingda shu ko'rgilik bormidi? Axir sen baxtli bo'lishga loyiq qilsan-ku. Oyijon, o'zingizga olmay, bo'ldi. Hali ko'rasiz, albatta baxtli bo'laman. Xudo xolasa. Shunday bo'ladi. Ish qilib bu bola ketarmikan? Yo uyimiz atrofida yurarmikan? Eshitganlar nima deb o'ylaydi? Ketadi oyijon. Ketmasdan qayerga ham borardi. Oyi, men o'zimdan emas, ko'proq sizdan xavotirlanyapman. Bunaqa yuraversangiz kasal bo'lib qolasiz. Kuyinamanda qizim. Senga qilgan nohaqliklardan kuymang bo'ladimi? Hammasi o'tib ketadi oyijon. Mana ko'rasiz. Bu ham bitta ko'rgilikda oyi. Siz bundan ham ortiqroq azoblarga dosh bergansiz-ku. Uni yuruq boshqa edi. U azob meniki edi. Chidashim aniq edi. Bu azob esa bolamniki. Chidash esa qiyin bo'lyapti. Oyi, qizingiz soppasoq. Oldingizda umuman kuyingani yo'q. E'tibor bermay. Siz o'ylayapsizki, qizim ich-ichida xafa bo'lyapti, kuyinyapti deb o'ylayapsiz. Oyijon, unaqa emas. Menga endi faqat siz, dadam va ukamdan boshqa hech kimni keragi yo'q. Iltimos oyijon, bo'ldi, siqilmang, xo'p? Siz juda ham yaxshi ko'raman. Siqilmayman. Ana endi? Ana endi meni kuchli onam bo'ldingiz. Oyijon. O'zim sizga shirin-shirin ovqatlar pishirib beraman, xo'pmi? Birgalashib ovqatlanamiz. Istasangiz, ovqatni ham birgalashib pishiramiz. Yuring. Tiring. Sen yana nimalarni boshlading, Zarina? Bir kun tinchgina nafas olishimizga qo'yasanmi, yo'qmi? Men
Hiç narsa qilganim yo'q. Go'zalni sevimli xolasi kepti. To'polon qildi. Menga tashlandi. Rost o'zini ko'rsatdi. Nima qilsin? Guldi oilani buzganing uchun senga nima? Rahmat aytsinmi? Aqali bittasi chiqib aralashmadi. Yolg'on gapirma. Onam seni ming yomon ko'rganlari bilan bunaqa vaziyatda qarab turmaydilar. Hamma menga qarshi. Hamma meni yomon ko'radi. Nima deb o'ylaganding? Kelsam, hammasi quchoq ochib kutib oladi deb o'ylaganmiding? Yo oyog'im tagiga gilam to'shab kutib olishadi deb o'ylaganmiding? Yoki poyandoz bilan kutib olishimiz kerakmi-da? Siz xayolingiz o'sha qizda. Nimaga uni o'ylaysiz? Chunki u meni xotinim. Go'zalni yaxshi ko'raman. Uni sevaman. Menchi? Men kimman? Senmi? Sen shunchaki soxta qo'g'irchoqsan xolos. Undan boshqa hech narsa emassan. Zarina, o'rningni bil. Sen bu oilaga noloyiqsan. Yo'q ey. Men noloyiq bo'lsam, siniz. Siniz ham noloyiq ekanda? Nima demoqchisan? Onamga ham bir nimalar debsan? Qani gapir. Nima demoqchisan? Onangizdan nimani eshitgan bo'lsangiz, hammasi to'g'ri. Singlimga tuhmat qilma. O'z og'zi bilan aytgan. O'zini masuma qilib ko'rsatgan singlingiz aslida masuma emas. U ham nomussiz. O'z nomusini qo'riqlay olmagan. Uchir o'zingni. Hozir men seni bir narsa qilib qo'yaman. Iflos. Uring, nimaga qarab turibsiz? Uring meni. Qani chertib ko'ringchi, nima qilar ekanman? Ertaga yo'q militsiyaga borib hammasini aytaman. Qo'yilgan shartlarga rioya qilmadi deyman. Uchir ovozingni. Uchir deyapman. Bo'ldi, boshqa gapirma. Tuhmat qilyapsan, iflos. Iblissan. Hamma gaplaring yolg'on. Hamma gaplarim rost. Rostdan ham shunday. Buni o'z quloqlarim bilan eshitganman. Yo'q. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Maras! Sen odam emassan. Sen hayvonsan. Iblis! Iblissan, iblis! Ha? Iblisman men. Lekin atrofimda farishtalarni ham ko'rganim yo'q. Ming la'nat! Hammasiga ming la'nat bo'lsin. Jamila. Jonim. Quchoqlamay tur. Xo'p. O'lib turganim yo'q edi. Jonim. Qilich bo'lib kelyaptilarmi? Men olmasman. Qilichdan ham o'tkirroq. Bugun erta kelibsiz, tinchlikmi? Jamila, seni hech ham tushunib bo'lmaydi. Erta kelsa ham bir balo, kech kelsa ham bir balo. Mayli, bularni qo'ying. Ertaga dugonam biznikiga mehmonga kelmoqchi. Qaysi dugonang? Shabnam bor-ku, o'sha. Siz hurmat qiladigan o'sha dugonam. Hurmat qilishga-ku hurmat qilaman. Lekin ertaga dam olish kunim. Maza qilib dam olmoqchi edim. Nega bir og'iz maslahat qilmadingiz? Kechiring jonim, esimdan chiqdi. Bo'pti. Unda men telefon qilib, boshqa kunga kelishini aytaman. Ayyo, unaqa qilma. Endi chaqirib qo'yibsan. Mayli, kelaversan. Yana noto'g'ri o'ylama. Tushuntiraman, u tushunadi. Yo, kelaversin. Maza qilib gaplashib o'tirasizlar. Menga xalal bermaysizlar. Bo'pti, o'zimni jonim. Siz kiyimlaringizni almashtiring, men ovqat qilaman. Mayli.
Allah. Mehmondorchilik qayerdan chiqdi jonim? Yo'q, qarshi emasman. Lekin g'alatida. Ko'chada har kim ko'rish yurimizmi? Men yaxshiman. Hozir uyga kelsam, Jamila shunaqa deb qoldi. Bo'pti, men hozir xonaga chiqib ketyapman. Qayerdasan? Biroz qon bosimi oshgandi. Shunga uxlay degandilar. Qon bosimlari? Oshadi-da. Biz ikkimiz bir bo'lib onamni boshiga yetmasak bo'ldi. Ular bizni o'ylab tamom bo'lyaptilar. Qanaqa kuchli ayol edilar. Biz ularni qaddilarini bukdik. Eshityapsanmi? Shunday kuchli ayolni. Qadriga yetmadik. Aka. Zarinani gaplari yolg'on. Unga ishonmang. Balki rost bo'lsa-chi singlim? Unda nima qilasan? Hovlini o'rtasiga chiqib o'zingga o't qo'yasanmi? Yoki men seni bo'yningdan osamanmi? Agar rost bo'lsa, shunday bo'ladi. Mayli. Nima bo'lsa bo'lsin. Lekin ornomiz bo'lmasa, aka, unga ishonmang, u tuhmat qilyapti. Go'zaldan keyin menga yopishib olgan. Ko'rasan, bo'ydan seni ham qurtaman deyapti. Keyin navbat onangga deb aytdi. Undan keyinchi? Undan keyin meni yo'q qilarkanmi? O'zi shunda ham meni yo'q qilgan bo'lsa, undan keyin nima qilarkan? Bu iblis keyin nima qilarkan singlim? Menga shunaqa deb tahdid qildi aka. Sen singlim. Singlim. Sen meni jondan aziz singlimsan.
Jondan aziz. Jondan aziz singlim. Ko'zlarimni oqib qorasan. Meni ko'zlarimga qarab rostini ayt. Senga dunyolarni beray. Jon singlim. Rostini ayt. Sen uchun hamma narsaga tayyorman. Seni deb go'zaldan voz kechdim. Buni umuman yuzingga solmoqchi emasman. Hozir vaziyat boshqa. Qani gapir. Ana bu yuzsiz. Ana bu yuzsiz Zarinaning gaplari to'g'rimi? Jon singlim gapir. Yo'q. Yolg'on aka. Ishonmang unga. Hammasini to'qib chiqaryapti. Uni tomoniga o'tmaganim uchun ataylabdan shunday qilyapti. Mendan qasos olish uchun. Bu gaplarni o'ylab topdi. Chunki u tomonga o'tmadim. O'tishim uchun rosa harakat qildi. Men yo'q dedim. Mayli. Bu safar senga ishondim. Lekin bilib qo'y. Bu oxirgi ishonchim. Bundan keyin birorta harakat qilsang, noto'g'ri qadam tashlaydigan bo'lsang, keyin tamom bo'lasan. Seni umuman ayab o'tirmayman. Xo'p bo'ladi aka. Siz xavotir olmang. Bundan keyin yuzingizni yerga qaratadigan ish qilmayman. Ko'rasiz akajon. Hammasi siz aytgandek bo'ladi. Go'zalim qaytib keladi. Keyin Zarina ketadi. Hammasi o'zingizga tushib ketadi aka. Bilmadim. Balki iziga tushmas. Bilmadim. Onam uyg'onsalar menga xabar bergan. Ular bilan gaplashmoqchiman. Los. Sochimni yulib, sochlarimni rasvo qilib tashladi. Ming marta tarasam ham o'ziga kelmayapti. Jonim. Ko'p kuyunmasdan dam olsangiz bo'lmaydimi? Axir kuni bo'yi ishlab charchagansiz. Oy nurida. Ilon sochlarini tarayaptimi shunaqami? Ilon emas. Sohib Jamol deng. U yorni kutyapti. Mana. Kutayotgan yori ham keldi. Endi u bilan tunni birga o'tkazadi. Qachon iflos panjalaringni bizdan tortasan? Qachon bas qilasan? Bas qilaman. Qachonki siz menga qaraganingizda, shunda bas qilaman. Bo'lmasa, mojarolar davom etaveradi. Sen undan ko'ra meni o'ldirib qo'yaversang bo'lardi. Sen ham qutulasan, men ham qutulaman. Sen nima dedi? Tuhmat qilyapti dedimi? Tuhmat qilmayapman. To'g'risini aytayapman. Agar ishonmasangiz, doktorga oborib tekshirtirishingiz mumkin. Singlim mi? Qaysi yuz bilan doktorma doktor sudrab yuraman? Bo'lmasa,
Menga bunaqa bemani gaplarni gapirmang. Zarina. Bir daqiqa bo'lsa ham. To'g'ri yashash haqida o'ylab ko'rganmisan? Yo'q. O'ylab ko'rmaganman. Bo'ldimi? To'g'ri yashab nima qilaman? Mana misol uchun siz. Siz hozir yashayotgan odamlar to'g'ri yashayapti deb o'ylaysizmi? Yo'q. Barchasi noto'g'ri yashayapti. Oralarida halol yashayotganlari ham bor. Bo'lsa bordir. Lekin men shu paytgacha ulardan bittasini ham ko'rmadim. Mana, misol uchun siz to'g'ri yashayotganmidingiz? To'g'ri yashaganingiz uchun meni uchratib qoldingiz, shunaqami? Yo'q. Noto'g'ri yashadim. Ayniqsa seni uchratgan kunimga ming la'nat bo'lsin. O'sha kun uchun mana hozir tovon to'layapman. Hamma insonlar qilgan ishlari uchun bir kun albatta jazosini oladi. Sen qachon jazoingni olasan, Zarina? Balki hozir olayotgandirman. Meni sevmagan odamni uyiga keldim. Uni birga yashashga majbur qilyapman. Shu jazo bo'lsa kerak, ha? Bu sen uchun mukofot. Jazoing qanaqa bo'lishini bilmayman. Nimalar bo'lyapti? Ey Xudo. Nimalar bo'lyapti o'zi? Tezroq o'tib ketsa edi. Hammasi o'tib ketadi. Ozgina sabr. O'tib ketadi. Aka. Oyim uyg'ondilar. Siz so'rayaptilar. Hozir kiraman. Sen kiraver. Xo'p bo'ladi. Bir-biriga
yaproq tilida yelkaftida olib kelgan har shivring dilimda har shivring dilimda Onajon. Ahvolingiz yaxshimi? Qon bosimingiz tushdimi oyijon? Qanaqasiga yaxshi bo'lsin bolam. Men boshqa chidolmayman. Agar sen nimadir qilmasang, o'zim qilaman. O'g'lim, bu qiz uyimizdan ketish kerak. Xo'p, oyijon. Xo'p, ketadi. Faqat siz yig'lamang. Asabiylashmang. Bizga sizning sog'ligingiz kerak, oyijon. Endimi? Endimi bolam? Endi sog'lig'imni o'ylayapsanmi? Meni adoy tomon qilding-ku. Shu paytgacha o'ylamaganmiding? Kechiring meni. Har kuni meni deb baloga yo'liqyapsiz, oyijon. Kechiring meni, iltimos. Bitta qizni og'zini tiyib qo'yish shunchalik qiyinmi-da? Axir, erkak kishisan-ku. Nima qilay? Jon-jonimdan ushlab olgan bo'lsa, nima qilay? Bugun Go'zal xonning xolasi keldi. Uyimizni boshiga ko'tardi. Aytmagan gap qolmadi. Bilasanmi? Hech narsa deya olmay qoldi.
Xabarım var. Hammasını yüzge düşüremem. Güzelliğim hop gelemem. Bana görüz. Baklı yaşayımız. Şu gün geçe ondan umut var idi. Buldu. Endi umudum soldu. Başka çıdalmıyım ben. Başka umumen çıdalmıyım ben. Tuyup gittim hammasıdan. Buna kadimeyin. Oye. Umidi yüzmeyin oycan. Bo'ldi. Bu kızın şu yerdeligi kudalarımın kulağına yetib bordi. Bu anık. Endi güzel xonni bizge umuman berishmaydi. Berishadi oyi. Güzel beni yaxshi ko'radi. Albatta qaytadi. Oyi. Oilamiz parçalanib ketyapti. Sen onu parçalab yubordin, bolam. Kechiring, oya. Parçalanishga yo'l qo'ymayman. Axir o'zing o'ylab ko'r. Bir kun bo'lsa-ham tinch yashaymizmi? Endi nafasimni rostlamoqchi bo'lganimda bir ish kel chiqadi. Meni ham boshim garang. O'ylayapman. Tunu kun o'ylayapman. Tuzukroq sabab topolmayapman. Qayerda? Qayerda bunchalar adashdim ekan? Qachon xatoga yo'l qo'ydim? Yoki kimgadir shunchalik yomonlik qildimmi? Nima uchun? Nima uchun Xudo meni shunchalar jazolayapti? Sizi umuman aybingiz yo'q, oyjon. Hamma ayb menda. Meni aybim ona. Oyjon. Oyjon. Yig'lamang, oyjon. Oyjon. Meni kechiring, oyjon. Kechiring, oyi. Kechiring. Jon, oyjon, meni kechiring. Sizga har kuni balolar olib kelayotgan. Meni kechiring, oyjon. Va'da beraman, oyjon. Oyjon. Va'da beraman. Hammasini qaytaraman, oyjon. Alo, Nargiza, yaxshimisan? Go'zal? Yaxshiman, Xudoga shukr. O'zing qalaysan? Yaxshi desam bo'ladi.
Vaziyat qanaqa? Yangiliklar yo'qmi? Vaziyat yomon degonajon. Yo'g'i. Zarina bilan Layloni fitnasi ish berdi. Ular umuman boshqa narsani ko'zlashgan ekan. Nimani ko'zlashgan ekan? Biror narsani eshitdingmi? Zarina yigit ekan bilan yashayapti. Voy. Nima? Oldin ham yashirincha yashashgan. Hozir bo'lsa hammasi oshkora. Uyiga borgan. Unga nikoh o'qitib uylanibdi. Voy o'lmasam. Axir bu qanaqasi bo'ldi? Meni aqlimga sig'mayapti. Kimdan eshitding o'zi? Nargiz, eshitmadim. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Oyim uylarga olib borgandilar. Kelinchaklar kiyimini kiyib olib. Voy to'ba. Zarina xon chiqib keldilar. Men hech narsaga tushunmayapman. Bu qanaqasi bo'ldi? Shunaqasi ham bo'larkan do'konajon. Mana yigit akamga ishongandim. Ishonchimdan chiqdilar. Ular hammasi til biriktirgan ekan. To'g'risini aytsam, gapingdan g'alati bo'lib ketyapman. Nahotki shunday qilishsa, ularga ishonch yo'q. Men ham oshnasini javobini berib yuboraman. Unaqa qilma. Agar niyating jiddiy bo'lsa, unday qilma. Uni do'stida ayb yo'q. Oshnasi kim bo'lsa, u ham shunaqa bo'ladi-da, dugonajon. Ha, keyin go'zal, biz ketayotdik. Dadamni uylari qishloqda bilasan. Bobomni mazalari yo'q ekan. Ular tuzalgunlaricha o'sha yerda yashaymiz.